Assalomu alaykum aziz do'stlar. Asr Smart do'konimizdan telefonlarni taqdim etamiz. Nove firmasining telefonlari. Korobkalik, imekalar o'tgan, 1 yil garantiya, good garantiyalari bilan. Tepada Senat degan telefonlarimiz bor. 67 nomlari bor. Payellik, S70, X22, qizil svet, qora sveti bor. Keyingi telefonlarimiz smartfon. Redmi'lar, Xiaomi, 11 Lite'lari. 11 Pro'lari, 11 T'si bor. Korobkadan kimet, imekalardan o'tgan holatlari o'ta go'zal. Poco ham bor. Bayamli telefonlari ham bor, 1 yil garantiyalari ham bor, korobkadan kimetlari ham bor. 5 korobka arzonlari ham bor, tanishtirishdan olingan. S20 F'si bor, juda zo'r telefon, bilganlar ishlatgan bo'lsa Samsungniki. Korobkadan kimet, holati yangidek. $300, ozgina kam bor. S20ni ham zo'ri bor, korobka. Korobkasi yo'q, lekin yangi telefon Rossiyadan kelgan. Chotki telefon. 52lar, 32lar, 12. Samsungda hamma turi bor. Xohlasanglar yangi korobka ochilmagan pachkalari bor. Sovg'aga desanglar, shu pachkasi bilan 1 yil garantiyasi bilan beramiz. Asr Smart do'konimizga tashrif buyurlar. Andijon, Shahrixon, 2-chi Magrod 2-chi etaji, 16-chi do'kon. Asr Smart. Aloqada bo'lamiz.